Assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga sotilgan mollarimizni dastlabki jarayoni, hafta kuniga bozor 2026-yil 8-fevral sanasida kecha 7-fevralda sotilgan mollarimizni dastlabki jarayoni akalar. Hop. Ikkala malimiz ham sotilgan. Mana har doimgidek o'ralgan mashinada usti yopiq shofyor akamiz keldilar, xizmatdalar har doimgidek akalar. Hop, mollarimizni demak ma'lumotini beramiz sotilgan mollarimizni akalar. Mana molimiz Qo'qon Yaypanga sotildi. Bo'yi 1.23 edi akalar. Kurash chiqmagan hali bo'zak birinchisiga 4,5 oylik bo'g'ozga berdik. 23.500 ga sotildi. Jo'nib yo'stiramiz akalar. Mana bu shved molimiz 8 oylik bo'g'oz. Bo'yi 1.15 edi. Buni ham kurash chiqmagan hali bo'zak, birinchi qoringa bu ham. Bunisini Andijon Paxtaobodga 20 millionga berdik. Dastavkasi har doimgidek o'zimizda akalar. Hop, mashinamizda har doimgidek akalar mana xlorlarni sepib yuklaymiz akalar. Mana juda chiroyli holatda apilkalar sepilgan xlorni seping. Mana xlorlarni sepib mashinaga. Mana. Keyin yuklaymiz har doimgidek. Dezinfeksiya ishlari o'ralgan mashinada mana seping yaxshilab. Mana akalar. Mana sotilgan mollar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga shunaqangi bo'g'oz mollar har turdagisi, qanday turdan qat'iy nazar telefon qilaverasizlar, bizda doim bo'ladi mol. Kechasi 1mi, 2mi, kechqurun 12mi qizig'i yo'q akalar. Telefon qilaverasizlar. Telefonimiz 24 soat yoniq. Nomerimiz 95 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi efirlarda, keyingi videolarda ko'rishguncha.